yer isib ketyapti. Shunday ekan, ob-havo bilan iqlim farqini bilib olish foydadan xoli bo'lmaydi. Ob-havo shu kecha kunduz yuz berib turgan va kelajakda bo'lajak hodisa. Sinoptiklar havo harorati, havo bosimi, shamol yo'nalishi va namgarchilikni kuzatadilar. Ertaga yomg'ir yog'adimi? Qor yog'ish ehtimoli qanchalar kuchli? Qisqa muddatli ob-havo bashorati ancha aniq. Ammo iqlim ancha uzoq vaqt uchun o'lchanadi. Ya'ni barcha ob-havolarning o'rtachasiga qaraladi. Uzoq muddatli iqlim o'zgarishini bilish uchun olimlar o'rtacha haroratdagi o'zgarishni kuzatadilar. Shunda bugungi trend aniq bo'ladi. Sayyoramiz harorati ko'tarilib bormoqda. Bu tablitsa yer sathi harorati o'zgarishini ko'rsatadi. Havo isib borayotgani yaqqol ko'rinadi. Bu insoniyat faoliyatining sayyoramiz hayotiga ta'siri. Bu muzlar erishi va dengiz sathi ko'tarilishi kabi ekstremal ob-havoga sababchi bo'lyapti. Shunday ekan, ob-havodagi o'zgarish quyoshli kun o'rniga yog'ingarchilik bo'lishini anglatadi. Biroq iqlim o'zgarishi global isish degani. Bu esa har birimizning hayotimizga ta'sirini anglatadi.